Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan IT Vanuz. Bugungi darsimiz CSS darslaridagi 11-mavzu CSS da Flexbox sahifa qismlarini hosil qilish bo'ladi. Ya'ni bugun kartlarni qanday yaratishni ko'rib chiqamiz. Bizda boshlang'ich holatda mana bu CSS faylimiz va HTML faylimiz bor. Men HTML faylni mana bunday qilib tayyor qilib qo'yganman. Albatta, vaqtdan yutish uchun ularni har bitta qismlarini bitta-bitta o'tib, kompyuterdan ochib ishlab boramiz. Demek bu HTML CSS bo'lsa, mana bu bizning sahifamizning browserda ko'rinishi. Biz oldingi darslarimizda display haqida gaplashgandik. Bugun flexlar haqida, ya'ni flexboxlar haqida yana ham yaxshiroq tushunchaga ega bo'lishga harakat qilamiz. Demek darsimizni boshladik. Birinchi mana bu konteyner uchun men klass beraman. Ozgina kichiroq qilamiz. Keling, mana buni moslab qo'yaydi. Mana yana ham kichiroq. Menimcha bo'ladi. Demak, container display flex albatta. Keyingi qatorda orqasiga rang beramiz. Misol uchun 7 5 A. Mana. Keyingi kodimizda mana bu yerdagi kartga biz CSS, ya'ni stil beramiz. Misol uchun margin 10 piksel. Mana buni sal kattaroq qilib qo'ydim, sababi oldingi darslarimizda kommentariyada demak ozgina kichiroq degan xabarlar kelgan, shuning uchun ozgina kattaroq qilib qo'ydim. Demak font size misol uchun 40 piksel. Va ko'rish uchun buni ham orqa fonini boshqacharoq qilib qo'yamiz, misol uchun 3ta e. Mana demak bizda birinchi konteynerimiz bor, mana bu umumiy konteynerimiz, orqa fon mana bu rang bo'ldi. Endi bizda 4ta kartamiz bor, mana bu. Demak mana bunday dizayn orqali biz 4ta kartni hosil qildik. Bunday kartlarni hosil qilishni oldingi darslarimizda ham ko'rib borganmiz. Demak keyingi qismga o'tamiz. Mana bu yerdagi kodni ochamiz. Bu yerda mana bunday 8ta kartimiz hosil bo'ldi. Adashmasam 8ta edi. Demak endi keyingi kodimizni yozamiz. Mana bu C2 bo'ladi. Mana C2 va buning C2 ning ichidagi nuqta C2 ning ichidagi kart. Demak ozgina bunga endi o'zgartirish kiritamiz. Mana bu rangini boshqacharoq qilamiz. Mana bu kodni o'chiramiz. Endi menimcha mana bu tura qoladi. Mana bu yerga ozgina o'zgartirish kiritamiz. Saqlaymiz. Mana bu kartimiz bizda hosil bo'ldi. Ko'rsanglar, demak mana buncha kartimiz bor. Agarda biz mana buni mana bunday sursak, bu kart mana bu yerda, ya'ni o'ng tomonda ketib qolyapti. Bu bizga to'liq kartlarni ko'rishni imkonini bermayapti. Demak biz nima qilamiz? Buni to'g'rilash uchun bizga ozgina boshqacharoq yondashuv kerak bo'ladi. Misol uchun mana bu yerda keling, flex direction degan stilimiz bor. Mana bu yerda uning qiymatlari bor. Birinchi kolumnni berib ko'ramiz. Demak, pastga qarab joylashtirib boradi. Keyingisi endi mana bu yerda kolumn reverse degani bor. Bu bizda hozirgi farqini tushunmaymiz. Misol uchun mana bu yerda men buni oxirgi deb yozib qo'yadigan bo'lsam, bu oxirda bo'ladi. Agar buni mana bunday qo'ysam, bu eng tepasiga chiqib qoladi. Tushunarliga, demak bu teskari ko'rinishda qilib beradi. Agarda kolumn desam, mana bu birinchidagi birinchida turadi. Agarda kolumn reverse qilsam, mana bu reverse orqali mana bu eng oxiriga o'tib qoladi. Ya'ni birinchi oxiriga o'tadi, oxiri birinchiga o'tadi. Mana bu reverse qayerdagi kelsa, demak joylovshuvni teskari ravishda joylashtirib beradi. Hozircha buni o'chiraman, tushunarli bo'ldi-ya. Demak kolumn reverse bo'yicha. Keyingisi row. Mana demak default holatda row turar ekan. Yoki bo'lmasam row reverse ham bor. Albatta buni ko'rib chiqdik. Demak mana bu yoqqa qarab eng boshida bo'ladi mana. Endi bu yoqda bu yoq ko'rinmay ketyapti chap tomoni. Row tura qolsa yoki bo'lmasam buni o'chirib qo'ysak bo'ladi. Mana default holatda mana bunday.
Endi mana bunu qanday to'g'rilashimiz mumkin? Misol uchun, mana bu yerdagi kartlar oynaning orqasiga o'tib qolyapti. Buni qanday to'g'rilashni hozir ko'rib chiqamiz. Keyingi kodimizni ochamiz. C3 va biz C3 ga endi dizayn beramiz. C3 har doimdek display flex background color misol uchun A45 deymiz. Mana bundek bizda kart hosil bo'ldi. Menimcha qolgani tura qolsin. Endi mana bu yerga biz qo'shimcha ravishda misol uchun flex wrap degan stilni mana bu yerga default holati no wrap bo'ladi, wrap qilib qo'yishimiz kerak. Agar saqlasak bu agarda div sig'masa, div avtomatik ravishda pastga joylashadi. Tushunarliga tepadagi undagi emas, tepadagida mana bu kod yo'q, mana bu qator, pastdagida bu qator mavjud. Endi agarda buni mana bunday sursak, sig'magan kart albatta mana bu yerga pastga qarab tushib boryapti. 3-chisida C3 da. Tushunarliga keyingi kodimiz C4. Endi C4 bilan ishlaymiz. Nuqta C4 display flex orqasiga rang beramiz. Misol uchun yana A77. Mana. Endi bu yerga biz keling balandlik berib olamiz. Yo'q, balandlik kerak emas ekan. Endi Justify Content degan bizda stil mavjud. Buning mana bu yerdagi qiymatlari bo'ladi. Birinchisi, misol uchun centerni qo'ysak, bu markazga o'tadi, ya'ni kartlar markazga o'tadi. Agarda startni qo'ysak, bu boshiga o'tadi. Default holatda start bo'ladi. End qo'ysak, bu oxiriga o'tadi. Yana space between degan qiymatimiz bor. Demak, bunda bu mana bu kartlarning orasi maksimal ravishda bo'shliq bo'ladi. Ya'ni nechta bo'lsa, demak, o'shuncha ravishda orasi kattalashib boradi. Ko'ryapsizlar qanday bo'lishini? Demak, orasidan bo'shliq joy ajratadi. Keyingisi space around. Endi bu ikki tomondan bo'shliq joy ajratadi. Buni ham oldingi darsimizda tushuntirib o'tganman. Oldingi darslarimiz birda yana buni takrorlab yaxshiroq tushunib olyapmiz deb o'ylayman. Demak, space around tushunadik. Keyingi kodimiz, demak, bu C5 ekan. Endi C5 bilan ishlaymiz. Bunga ozgina balandlik belib olamiz, 200 piksel. Va bu ham display flex bo'ladi. Orqa fon beramiz, background color. Farqi mana. Demak, C5imiz mana bunday holatda bo'lyapti. Endi keling, mana buni to'g'rilash uchun C5 ning ichidagi kartga ozgina o'zgartirish kiritamiz. Demak, width 100 piksel, height ham 100 piksel. C5 ning ichidagi kartga mana. Demak, endi keyingi kodimiz align items degan kodimiz. Buning qiymatlari ham bor ekan. Misol uchun center desak, bu vertikal ravishda markazga joylashadi. Mana bu gorizontal ravishda bo'lsa, demak, mana bu o'q bo'yicha bo'lsa, bu mana tepadan pastga qarab markazga joylashadi. Misol uchun bunda ham start flex start mavjud, tepaga qotadi va flex end bor, bu pastga tushadi. Mana bunda ham flex start, flex end bor, bu ham tepaga pastga uchun. Demak, bundan tashqari baseline degan ko'rinish bor. Bu qanday bo'ladi? Bu
Agarda balandliklari har xil ko'rinishda bo'lsa, demak, ularni har xil ko'rinishda qilib bizga ko'rsatib beradi. Endi keyingi kodimiz C6. Demak, bu yerda adashmasam 12 ta kart bor, debimiz bor. Nuqta C6. Bunga ham height berishimiz kerak bo'ladi, 400 piksel. Tushunishimiz uchun display flex albatta. Background color. Ozgina boshqacharoq rang qilamiz. Bir xil bo'lib qolmasin. Boshqacharoq qilamiz. Menimcha bo'ladi. Endi buni ham mana bu yerga yozib qo'yamiz. C6-nichidagi kartning balandligi mana bundek deb. Mana. Demak, bunga ham flex wrap berishimiz kerak. Flex wrap wrap. Mana. Endi bu yerda qo'shimcha kodlarimiz bo'lishi mumkin. Misol uchun align content degan stilimiz bor. Bu misol uchun nima qiladi? Agarda center desam va saqlasam, bu mana bunday ravishda tepadan pastdan bir xil joy ajratadi. Menimcha mana bu bilan farqini tushunyapsizlar. Agar ikki qator bo'lsa, hozir ko'rasizlar. Agarda misol uchun start va end bor, flex start va flex end bor, tepaga flex end pastga. Endi space between degani bor. Mana shuni yaxshiroq tushunib olasizlar menimcha buni. Space between. Bu mana bu tepa bilan pastning orasini bir xil qiladi. Ko'rasizlar? Mana bu yerda bu ikkita yonning orasini cho'zayotganda bu endi tepa bilan pastning moslashuvchanini to'g'rilab beradi. Tushunarliga tepa va pastdan siljitadi, joy ajratadi. Mana bu bo'lsa ikki yondan joy ajratadi. Tushunarliga justify content va align content haqida. Endi bunda ham space around bor. Demak, bu yerda ham tepadan va pastdan to'r burchak qilamiz. Demak, mana bunday ravishda joy ajratayapti. Tushunarliga space around. Endi keyingi kartamiz C7. C7 balandlik beramiz 400 piksel. Display flex beramiz. Align items chiqmay qoldi, demak center bo'ladi. Demak, bu mana buning, keling-da orqasiga rang beray. Misolchi mana bu. Yaxshi ko'rinmadi, boshqacha rang beramiz. Mana. Bu mana bu kartlarning tepadan va pastdan va ikki yondan markazga olishni qanday qilishni ko'rsatib o'taman. Va oxirgisi justify content center. Mana bu yerda endi align items orqali tepa va pastdan markazga olyapmiz. Justify content orqali ikki yondan markazga olyapmiz. Shunda mana buning kartlari o'rtaga joylashdi. Tushunarliga. Oxirgi, xudo xolosa, oxirgi divimiz qanday bo'ladi? Nuqta C8. Mana bu height beramiz 150 piksel, misol uchun display flex va orqa foni misol uchun 3 5 7 bo'lsin. Mana bunday ko'rinishda bo'lyapti-ya. Endi mana buni ham yozib qo'yishim kerak bo'ladi. C8 ning kartlari mana bunday holatda bo'ldi. Endi bunga ozgina uzunroq bo'lish kerak. Hozir mana bu bittasi kerak emas. Demak, ikkovi boshqa narsalar, bularni hozir ko'rib boramiz. Bizda mana bunday pastdan ham bitta biri qo'yib qo'yaman. Bizda mana bunday kartlarimiz mavjud ekan. Endi bizda mana bunday ikkita klassimiz bo'ldi, stilimiz bo'ldi va bizda
Mana bu yerda style degan atributimiz orqali biz order orqali bularning joylashuvini o'zgartiryapmiz. Ya'ni misol uchun bizda bu 1 2 3 4 5 kelyapti, lekin bu yerda unday emas, boshqacha ko'rinishga kelyapti. Buning uchun mana bu yerdagi order ishlatilyapti. Ya'ni order orqali biz mana bu 1 ning 3-chi o'ringa olib qo'yyapmiz. Order 2 orqali 2 ning 2-chi o'ringa, order 5 orqali 3 ni 5-chi o'ringa olib qo'ydik va order 1 orqali 4 ni eng birinchiga olib chiqdik va order 4 orqali 5 ni 4-chiga oldik. Tushunarlimi? Demak, order orqali buning joylashuvini, demak, ketma-ketligini o'zgartirishimiz mumkin ekan. Keyingisi bu ham style orqali bo'ladi. Xohlasangiz har biriga alohida klass berib, mana buni CSS ga yozishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu nima bo'lyapti? Bu umumiy ravishda, misol uchun buni 100% deb oladigan bo'lsak, mana 100% deb oladigan bo'lsak, birinchisi flex growni 10% beryapti, keyingisini 10, keyingisini misol uchun 8 beryapti. Buna qanaqa bo'ladi? Har birini qiymatlarini umumiy oladi, demak ularni 100% deb olib turib, demak mana buning qiymatini misol uchun hisoblab, to'g'rilab qo'yadi. Ya'ni bitta qatorda qancha qismini aynan shu mana shu div olish kerak. Misol uchun buni 2 beradigan bo'lsa, buni 3 beradigan bo'lsa, bu qanday bo'ladi? Mana bunday holatda bo'ladi. Bu yerda endi hammasini misol uchun 2 ga 3, 5 va 8 orqali 13 100% olinyapti. Bu yerdagi 8 13 ning nechi foiz bo'lsa, mana bu umumiy divning shuncha foizini mana bu 3-chi div oladi. Qolganini mana bu 3-chi va 2-chi flex 2 va flex grow 2 va flex grow 3 oladi. Yaxshiroq tushunish uchun men buni 10 qilib qo'ygandim, ya'ni bu yerda misol uchun 10 bo'ladigan bo'lsa, 10% mana bu birinchisi, ya'ni 10% ikkinchisi va oxirgi 80% uchinchisi olyapti. Yoki bo'lmasam buni 2 2 qilib turib, mana buni 4 bo'ladigan bo'lsa 6 qilishimiz mumkin. Endi bu yerda bu 20%, bu 20%, bu 60% ni olyapti. Umumiy mana bunday holatda qisqa yaxshiroq tushunamiz mana. Tushunarligi? Menimcha flexlar tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Xudo xolasa bu bo'yicha muammo qolmadi. Demak, keyingi darslarda gridlar bo'yicha ishlashni ko'rib chiqamiz. Yana ham yaxshiroq mana bu konteynerlarni, ya'ni headerlarni, sidebarlarni, ya'ni qanday qilishni yaxshiroq tushunib olishga harakat qilamiz. Bugungi dars shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.